Çünkü toy günden beri çıkmaydı köçeye. Bayağım daha köçeye çıkıp dursam, oğlum benim maşına götürdü de, yüzünüm daha tezgâr kılı gırr et ötüp et, kolumum daha kılıp kop gittim ben. Oy tövbe, bir pas da uzgar koptular. Yani oğlu yakında mahallebi oldu yok. Şundan kiyince bir başka çık oldu. Bugün mi yolak? Bugün mi yolak? Bana hari hem yolak. Harmiyle, assalamu alaikum. Yaşı mısılı? Mısılı? Oturup selamı? Kaplaşıp, hamanı. Batını kılıp. Silge yarışadı değil mi? Yok, ne kadar demeyi kudu asılas. Sıkmatlaşamız hakkında. Kim asılas? Ne mal Şüphürler hakkında değil mi? Ucuyla hakkıyla da değil mi? Özümüz hakkımızda var, ne mesele şu? Bugün sizler bilen sohbetimiz, kadarlı opak hocalar, psikologla hakkında boladı. Vay vay vay. Cinnet iş attın mı sen? Güzel. Vay. Cinnet'e çıkartıp taşıyorsun bize. Yok, çıkartıp taşıyamayam ben. Lekin kelin, bu haqda suhbatimiz davomida o'zingiz bir shunchaga ega bo'lasiz. Ho'p, mayli. Qani eshitib ko'raylik bu yog'ini. Assalomu alaykum azizlar. Bugun efirda yana millat aqidasi ko'rsatuvi va sizlar bilan Aqida xonim. Azizlar, bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni psixolog Sayyora Azlarova. Sayyoraxon, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, xush vaqt bo'ling. Avvalo taklifimizni qabul qilganingiz uchun rahmat. Vaqtingizni ayamay kelganingiz uchun rahmat. Rahmat sizga taklif uchun. Sayyoraxon, endi sizni faoliyatingiz bilan shaxsan o'zim ancha yildan beri tanishman. Professional psixologlardan biri deb bilamiz. Nafaqat bu mani, balki boshqalarning ham fikri. Endi sizga bir savol bo'ladi. O'zi psixolog kim? Psixolog sog'lom insonlarni psixikasidagi rivojlanishga to'siq qiluvchi muammolar bilan ishlaydigan mutaxassis. U psixik jarayonlarni, psixik hodisalarni o'rganuvchi mutaxassis sifatida ham ko'riladi. Ko'pchilik psixologni psixiatr bilan adashtirishadi. Shu yerda aytib ketmoqchi edim. Psixiatr bu buzilgan psixikadagi insonlar bilan yoki chegara holatidagi insonlar bilan ishlaydigan mutaxassis. Psixolog esa hala medikamentoz davoga muhtoj bo'lmagan va sog'lom fikrlaydigan, o'zini xulq-atvoriga o'zi javob beradigan sog'lom insonlar bilan ishlaydigan mutaxassis. Sayyoraxon bilasiz, siramas juda ham ko'p ayollar o'zini masalasi muammolari bilan chiqishadi. Shunda ba'zi bir ayollarni ko'rganda ularga psixolog konsultatsiyasi muhimligini tushunaman. Endi men psixolog emasman, to'g'ri, lekin ularga yordam berish psixolog qo'ldan keladi deyman. Shunda psixologga oldingi borishingiz kerak deb aytganimda, men jin emasman, men sopasolman deyishadi. Ana o'sha hozirgi aytgan ma'lumotimizga ega bo'lishmagani uchun ham jin emasman deyishadi. Ya'ni bizani xalq tilida jinni bu o'sha psixiatrga borish kerak bo'lgan mutaxassislar. Ya'ni ruhiy xasta insonlar psixiatrga borishadi, sog'lom insonlar esa psixologga borishadi, chunki bu yerda qalb kechinmalari, qalb bilan ishlaydigan onlayam bo'ladi. To'g'ri tushungan bo'lsam. Nafaqat qalb bilan, umuman psixika bilan bog'liq bo'lgan hamma muammolar, stress deymizmi, depressiyami, tushkunlik yoki muammolarni hal qila olmaslik, stupor holatiga tushib qolishlar ham psixikani funksiyasi, disfunksiyasi, ya'ni to'g'ri ishlamayotganidan bo'ladi. Bunaqa holatda psixologga yordamga murojaat qilish to'g'ri bo'ladi, psixiatrdan ko'ra. Endi o'ylaymizki, murojaat qilganlar ko'payadi, chunki psixiatr bilan psixologni farqini bilib olishdi. Sayyoraxon, o'zingiz mana necha yil psixolog bo'lib ishlayotgan bo'lsangizda, mana o'qigansiz, oliy ma'lumotlisiz, ya'ni 3 oylik, 1 oylik kurslarni bitirib psixolog bo'lib qolmagansiz. Yana bir bor qaytarib o'taman, ta'kidlab o'taman, Sayyora Azlarova professional psixologlar. Endi shu psixologiya umuman kelish tarixingiz haqida bir gapirib bersangiz, o'qish paytidan boshlaydigan bo'lsa, umuman uyingizdagilarga bir nimasi bo'lmaganmi? Yo'q, psixologiyaga o'qimaysan bu sohaga degan bir to'siqlar qanaqadir. O'zi umuman sizni olgan ta'limlaringiz haqida qanaqa boshlangan, nimadan boshlangan? Xo'p. Psixologiyaga oldindan qiziqqanman. Albatta, psixolog bu oliy ma'lumotli mutaxassis birinchi navbatda. Psixologiya yo'nalishi bo'yicha kamida bakalavrni bitirgan yo'nalish mutaxassis bo'lishi kerak. Siz aytganingizdek, 3 oylik, 4 oylik kurslarni bitirib psixolog bo'lish mumkin emas. Ezoterik bo'lish mumkin, qalbshunos, ruhshunos bo'lish mumkin, lekin psixolog bo'la olmaydi. Psixologiyaga kirib kelish tarixi umuman menda qiziqarli, chunki onam o'zlari oliy ma'lumotli, oliy toifali shifokor bo'lganlar uchun men ham shifokor bo'lishimni xohlaganlar. Va onamlar uchun men 4 marta stomatologiyaga tibbiyot faoliyatidagi boshqa yo'nalishlarga dokument topshirib ko'rganman.
yaxshi ball olganman, lekin kira olmaganman. Kira olganingizda hozir ro'paramizda kim o'tirgan bo'lardi? Psixolog. Bilmadim. Mendan boshqa psixolog o'tirgan bo'lardi. Stomatolog o'tirgan bo'lardi. Balki stomatolog o'tirgan bo'lardi. Bo'lishi mumkin edi. Lekin kira olmaganman, shu taqdirda qazosi bilan keyin oyim mayli o'zing xohlagan yo'nalishingga tanla, topshir deganlar, pedagogistga topshirganman. O'shanda keyin tasodifan o'zim yaxshi ko'rgan, qiziqib, kuzatib yurgan psixologimiz bizga darsga kirib qolganlar ustozim. Keyin surishtirib, institut ichida perevod qilish mumkinligini bilib, perevod qilganman. Ya'ni fakultetdan fakultetga o'tkazganman. O'shanda ikkinchi kurs bo'ladigan bo'lsam, bitirganimizga 6 yil bo'ldi. 6 yildan beri psixolog sifatida ishlab kelyapman. 6 yildan beri. Rasmiy ishlayotganim 6 yil. Hozir o'zi o'qituvchilikni bitirgan ekan. Ha. Endi o'tib, hozir psixolog bo'lyapti. Voy, to'g'ri. Televizorlarga chiqib olib, boshqalarga chiqib, hammani pul topaman deb bir narsalarni ochib olib, dardini hammaga yetib yurar ekan. A dardini qo'shningga yet, o'rtog'ingga yet. A dushman bo'lsa ham bor-ya, u seninga yetgan. Voy. Va butun dunyo bundan xabar topsin-a. Ha. Xo'p, qo'yasiz. Qo'shilam, xo'p. Ana kuni, ana qo'shnimiz bor-ku, Vaziraxon. O'sha ham qizimiz hal mazasi bo'lmay, g'alatroq bo'lib yuribdi. Psixologga borib ko'rsatsammikan deb yetaklab olib ketyapti. O'shanikiga. Voy, o'ling. Turmushga chiqmagan qizni nima qilasan dedim. Psixologda nima bor? Jinni bo'lib qolganmi? Ular aldab polvonlar qilib pulini olyapti. Ha? O'zi psixologlar polvonda. Balim. Eskicha savolsiz. Otini yig'i zamonaviy qilib psixologga ot qo'yib olish. Ishonmaysizmi? Ishonish kerak emas ularga. Mana mashinani kasriga hamma psixolog bo'lgan. Voy. Qayerga borsangiz psixolog pulini olayotibdi. Hamma yo psixolog. Ana bittasi-bittasini ajrashotgan ekan. Voy, qizim oilasini saqlab qolishim kerak. Ja ruhiyati tushib ketdi, shuni psixologga borishim kerak deb olib ketyapti adasi. O'lvar dedi. O'lvar. O'zing tarbiya ber. Undan ko'rmay. To'g'ri, ko'pchilik bizani g'irtani o'zbekcha konservativ oilada katta bo'lganimiz uchun icha tipichni o'zbek oila deyishadi. Xuddi shunaqa oilada. Eski shaharchi o'zbek oila. Eski shahar ham eski shaharida katta bo'lgan oilaman, qizman. Lekin xudoga shukrki, ota-onam juda ham o'qimishli, tushunadigan muhit bizga yaratib berishgan, o'qishimni har doim rag'batlantirishgan. Oyimlar ham, adamlar ham, keyin kelin bo'lib chiqqan xonadonda Oyjon, rahmatli Oyjon ham juda xohlagan o'qishimni. Kelinim o'qiydi deb xatoki o'qishga kirganimdan keyin maqtanib yurganlar qo'shnilariga, mana kelinim o'qimishli, kelin olim ma'lumotli. Chunki o'zlari olim ma'lumotli bo'lganlar. O'zlari institutda bitirganlar, ancha payt o'qituvchi bo'lib ishlaganlar, keyin tadbirkorlikka o'tib ketganlar. Ular ham juda ham qadrlaganlar. Shuning uchun menga qiyinchilik bo'lmagan. Qiz bolani oilasida ikki oilasida ham qo'llab-quvvatlashsa-da, ilm olishini, ta'limiga e'tibor qilishsa, lekin sizga bo'lgan o'sha xuddi qo'shnimiz, qarindosh urug'imiz, tanishlardan yoki balki yetti-yot beganlar o'qib har doim bo'lgan. Nima har doim bo'lgan? Yaqinda misol uchun magistraturani bitirdim, psixologiya emas, boshqa yo'nalish bo'yicha magistraturani bitirdim, yaqinroq sohada kechki smenada o'qidim. 6 da boshlanardi, 9:30 tugay, kelgunigacha 10 bo'lib ketadi. Tabiiy uyga kelaman, gap so'z, odamlar o'sha paytda qo'yur qo'shlan gapiga ahamiyat qilmagin deb yana mani tomonim bo'ldilar. Kechki vaqtda endi bilasiz, yolg'iz ayol o'zi turadigan har xil gaplar bo'ldi. Odamlar men bilaman, sen qanaqaligingni qo'yvergin dedi. Ya'ni atrofda qanchalik gap so'z bo'lmasin, ayollarni yonida o'sha qo'llab-quvvatlaydigan inson bo'lsa ta'sir qilmas ekan. Xudoga shukrki, shunaqa muhit yaratib berishdi. Ozgina boshida o'ylab, siqilib, haqiqatda qiynalgan paytim bo'ldi, no tez o'tib ketdi. Tushunarli. Demak, ayollar ko'ryapsizlar. Umuman farqi yo'q, psixolog bo'ladimi, o'qituvchi bo'ladimi, shifokormi, umuman kim bo'lishidan qat'iy nazar, albatta kimdir gapirishadi. Hatto o'sha o'tib ketayotgan mushukni ham. Voy soda deba. To'g'ri gapirdingiz, bularni polvonman. Qaysidir psixologga borishsa nimalarnidir gapirib, dindan isyon qilibmi, bir nimalarni qo'shib gapirib, chalg'itib odamlarni shunaqa qilishayotgan edi. Shuda ajrashishlarni qo'yib chiqdilar, hammasini mashinaga boryapti. Bitta tanishim bor, bir fikrlari o'zgarib keluvdi. Hayron bo'lib qoldim.
vay ulay psikolog da yaxshilikka qiladi desi, ula dinni o'zgartirib yubordimi, bir nimalarda dinga qarshi gapiribdi de. Pul bor joyda hamma narsa qilib bilasan. To'g'ri. Shu yerda gapinglar bo'laman. Aynan shu mavzuda, shu masala meni qiziqtirgandi va mutaxassisimizga, psixologimizga ushbu savol berdim. Tomosha qilamiz. Psixologlar bor, qo'shtinning ichida psixologlar bor. Bu ezoterika deysiz. Menimcha bu ezoterika biroz budizmga yaqin narsalami, men bilmadim. Unaqacha chuqur o'rganib ko'rmadim-ku, lekin men o'qib shu xulosaga keldimki, u yerda qanaqadir bir budizm nimalari bor degan. Nafaqat budizm hamma dindan azgina-azgina olib, aynan insonni e'tiqodi bilan shug'ullanadigan bir yo'nalishda ham bo'ladi. Ezoterika o'z holicha bo'lsa, umuman psixologiyaga zarari yo'q. Insonlarga ziyoni yo'q, lekin hozirgi kunda muammo shundaki, ezoteriklar o'zini ezoterik emas, psixolog deb tanishtirishadi va oborayotgan faoliyatini ham psixologik faoliyat deb taqdim qilishadi. Muammo shunda. Yana bir muammoki, bir ezoterik odam uni oldiga kelgan, shu o'qishga kelgan shogirdlari deylik, yoki konsultatsiyaga kelganligi qog'ozni qalam qo'yib, raqam chizinglar deb, haligi raqam chizib, nimalardir hisoblab, buni taqdirini aytib berarkan. Bu qanchalik to'g'ri umuman? Chunki bizda bilasiz, taqdirni faqat Alloh belgilaydi, yozilgan taqdirimiz bor. O'sha hali onani xonida 4 oylik homila paytimizda taqdirimiz yozib bitiriladi. Lekin mana bunaqa narsani tushunmadim. Bu jinshunoslik emasmi, mabodo? Ezoterikada bo'lishi mumkin. Taqdirni aytib berish, o'tmishingizni ko'rib berish, yana sizni 7 avlod ajdodingizni nima bo'lganini ham bilib berish, keyingi 7 avlod ajdodingizni nima bo'lishini ham aytib berish ezoterikada mumkin. U qanaqa qilib mumkin? Chunki ezoterika ilm fan emas. U pseudo ilm, ya'ni shubhali ilm, ilm tan olinmagan bir soha. Mana e'tibor berib qo'yinglar. Ya'ni psixologiyada bunaqa bo'lmaydi. Psixologiya obyektiv faktlar bilan, sizning subyektiv holatingiz bilan, sizning psixikangiz bilan shug'ullanadi. U hech qachon sizning taqdiringiz, kelajagingiz, o'tmishingizga aralashmaydi. Lekin bu aralashish ham katta gunoh birinchidan. O'shaning uchun men aytib o'tmoqchiman-ki, ya'ni jin shunoslikmi bu debdi? Ezoteriklarni ko'pchiligi ateist bo'lishadi. A, yo'g'i. Tushunarli endi. Ko'pchiligi ateist bo'lishadi. Ular uchun bu gunoh emas. Lekin biz uchun gunoh va bilmaganligi yetkazib qo'yish kerak bu narsani. Bilmaganlar, psixolog deb o'ylab ezoterikaga borganlar, katta ehtimol bor, dinda adashish ehtimoli bor. E'tiqodda chalg'itishlar bo'ladi. Misol uchun, "Mana sen so'rab olsang-ku xudodan, lekin senga xudo bermayapti. Qanaqa qilib shundan keyin ishonasan?" Bittasi, bitta savol insonni shubhaga solib qo'yadi. Shubhaga soladi, isyonga boshlaydi. Keyin xolismi, xolamismi bo'ldi, menga o'rgating, men amalga oshishini, o'sha narsa bo'lishini yo'lini o'rgating deydi. Manipulyatsiya qiladigan yo'llari ko'p. Misol uchun keladi-de, "Bilasanmi sen nimaga kambag'alsan? Bilasanmi sen nimaga ering yurib ketyapti? Chunki sanda" deydi-de, bitta aybini ko'rsatib qo'yadi. Ayb bo'lganda ham tipichni hamma odamda uchraydigan ayblar bo'ladi-yu. Misol uchun sani soching yoyilgan, yoki misol uchun sen kiyimingni podbor qilmagansan. Yoki har kuni ertalab eringni ko'rib kuzatib olmaysan. Ayol kishi har qanaqa kayfiyatda bo'ladi. U robot emas, u mashina emas, har kuni ertalab tirjayib eringni kuzatib yuboradigan. Kechasi bilan uxlamay chiqqan payti bo'ladi, bolasiga qarab uxlamagan payti, emizib misol uchun ko'kragi og'rib, nastroyensi buzilib turgan payti bo'lishi mumkin. Yoki o'zidan qoniqmayotgan holati bo'lishi mumkin. Kechasi bilan eri bilan urushib chiqqan bo'lishi mumkin. Yoki bemor bo'lishi mumkin, bosh og'riyotgan. Xasta bo'lishi mumkin, qaynanasidan gap eshitgan bo'lishi mumkin. Har qanaqa holat bo'ladi, lekin bu har doim ayol kishi xuddi jurnaldan yaltirab chiqqan manekenga o'xshab, erini kuzatib olishi, kutib olishi kerak degani emas. Shuning uchun ering pul topmayapti, shuning uchun seni ering boshqasiga qarayapti degan ayblovni qo'yish bu xato. Ayol kishi ideal shaxs emas. Bu agar ayolida sal xato bo'lsa, eri boshqasiga ketib qolursa, agar sal nuqsoni bo'lsa, yana boshqasiga uylanib olursa, erini o'zining fikri yo'q bo'lib qoladi. Bunda erkaklarni umuman nolga chiqarib qo'yadim. Sen energiya bermayapsan, ering pul topmayapti. Sen eringga mehr bermayapsan, de u ishdan charchab kelyapti, de yaxshi pul topa olmayapti. Sen eringga energiya bermaganing uchun u boshqa ayolga ketib qol. Erkakning o'zi qanib yotdi. O'zini ongi, o'zini aqli, o'zini fikri. Ya'ni erkak shunaqa paytda ongsiz bir mavjudot sifatida nima qilishni ko'rsatishadi va hozirgi oilada erkak ham ayol ham baravarga ishlash kerak, ya'ni o'z munosabatlari, oila, byudjet masalasi bo'yicha, masalan, bu deganda bu erkak kishi bir qanaqadir. Men shu narsani ham ko'p tushunmayman.
çıkıp bazı bir koşturmacıydı psikologla şunlara işte tarmalarda küçük rolükle çıkarsaydı ve ayol kişinin ayıblaşı başlanırdı. Ben şunlar sanırım, ben çünmüyüm ben sayıyor. Ben geçen türü vereyim. Aslında özünü ayol sıfatı da kabul kılamayan, özünü ayollu giden, daktırıdan, narazı bugün ayol kişi başka ayol kişinin ayıblıydı. Demek ki, ulusakın psikologiyanı tark etişler mümkün. Hala özlüğü de muammaları yeşilmeyen eken. Ayol kişi bir hata emas. Uyam kemçeligi bor. Lekin bu degani bitta kemçeligi uchun munosabatni uzib ketish kerak degani emas. Hamma mas'uliyat oilada faqat ayol kishining zimmasida emas. Lekin shunaqa deb o'rgatishadi mana shu psixologlar. Shu narsaga qanaqa qaraysiz? Agar kuzatadigan bo'lsangiz, o'zini ideal qilib ko'rsatish aslida bo'yim tayyorgarlik jarayonida aytdik-ku, bizning millatimizga xos bo'lgan xususiyat o'zimizni ideal qilib ko'rsatish harakat qilamiz. Komplekslarimizdan tamomimiz kelmaydi. Ko'pchilik ezoteriklar ham o'zini hayotini ideal hayotga aylantirib, bu ijtimoiy tarmoqlarda buni namoyish qilishadi. Ideal hayot, ideal oila, ideal er va ular bu narsaga juda ham qiyinchilik bilan erishadi. Xuddi o'ziga o'rgatganidek, butun mas'uliyatni, javobgarlikni o'zining yelkasiga olish evaziga erishadi va o'zi o'tgan hayotni o'rgatadi boshqalarga. Keyin bitta savol bor, ular baxtlimikin? Shunisi bor, chunki ideal hayot bizga ko'ringandek kabi emas. Hayot idealdir, xo'p, hammasi yaxshidir, hammasi xohlaganidek ketayotgandir, lekin odam baxtlimikin? Ba'zan biz xohlagan ishimiz bo'lib tursa ham, o'zimizni baxtli his qilmasligimiz mumkin. Misol uchun men xohladim shu aynan shu joyga borishim kerak edi. Necha yil orzu qildim, niyat qildim, lekin bordim, lekin qanaqadir xotirjamlikni his qilmadim. Qalb xotirjamligi. Demak, har doim ham xohlagan narsamizga erishib bizni baxtli qilmaydi. Ezoterika bo'lsa bizni aynan xohlagan narsamizga erishni, ya'ni nafsni qondirishni o'rgatadi. Tushunarli. Oson yo'llar bilan. Endi psixologiyada psixologiyani otasi Sigmund Freud deb biladi va shu Sigmund Freudning kitoblarini o'qiganda men juda ham to'g'risi birinchidan qiyin bo'lgan anglash, chunki uni psixologlar o'zi professional tilda bir o'qimasa, tushunmasa, oddiy odam o'qib faqat shokka tushar ekan, to'g'risi. Lekin qarang Sayyora, hamma psixologiyadagi narsani men o'zim o'rganganim bo'yicha tegi, misol uchun asosi Qur'ondan ko'p narsalar deb, misol uchun. Lekin ba'zi bir shunaqa anaqa joylari borki, qaytanga bir islomda yo'q narsa deb, qaytanga odamni haligi narsaga bir yo'naltirsa, misol uchun islomdan chiqarib yuborilgan darajada. Bizda mana yaqin-yaqinda islom psixologiyasi degan bir tushuncha kirib keldi. Balki u ilgari boshqa davlatlarda bo'lgandir, lekin bizda bo'lmagandir. Siz ham islom psixologiyasi bo'yicha ishlaysiz. Shuni bir, ya'ni g'arb etaylik psixologiyasi bilan-da, mana misol uchun sharqona hamda islomiy psixologiya nimasi bilan farq qiladi? Avvalambor Sigmund Freudga keladigan bo'lsak, uni ishlari shunisi bilan ahamiyatliki, to'g'ri boshida o'qigan odam, tushunmagan odam juda bir axloqsiz, tarbiyasiz, faqat o'zini jinsiy mayllarini o'ylaydigan bir shunaqa inson bo'lsa kerak deb o'ylaydi. O'ylaganman? Ha, lekin aslida uni faoliyatini ahamiyatli jihati shundaki, aynan insonni nafsini holatlarini ochib bergan. Biz jamiyatda o'zimizni qanaqa qilib ko'rsatamiz-u? Aslida qanaqa xohishlarimiz bor? Qaysi bizni anglanmagan, bostirgan, amalga oshirilmagan xohishlarimiz, mayllarimizni nima bizning xulq-atvorimizga ta'sir qilishini ko'rsatib bergan. Ya'ni xulq-atvorimizni tegida aynan o'sha ona ostidagi mexanizmlar borligini tushuntirib bergan. Bu yog'iga uni shogirdlari, aynan Jung, Adler va boshqa psixologlar, uni maktabini davomchilari neofrejizmlar juda ham katta ish qilishgan, aynan e'tiqodga bog'lab. İnsonni aynan o'sha nafsini holatlari, anglanmagan mayllarini holatlarini boshqarishda eng katta kuch bu e'tiqodligini ko'rsatib berishgan. Ya'ni inson e'tiqodi bo'lsa, unda yashashdan maqsad bo'ladi. Sayyora, psixolog, misol uchun, aytaylik shu g'arb psixologlar orasida bo'lganmi? Ya'ni islom diniga bog'lab etilgan joylar, misol uchun, psixologiyani shunaqa bog'lagan joylar bo'lganmi?
Aynan İslam deyilmagan, lekin e'tiqod, dinni ahamiyati ko'rsatilgan joylar ko'p. Misol uchun Viktor Emily Frankl ham insonning e'tiqodi har qanaqa qiyinchilik vaziyatda ham uni o'zligini yo'qotib qo'ymasligiga va aynan tanlov huquqi erkinligidan mahrum bo'lmasligiga sababchi bo'lgan asosiy omil deb bilgan. Hozirgida aytganimdek, Carl Gustav Jungni ham ko'p ishlari aynan sharq falsafasi. İslom falsafasi ko'proq Rumiy ishlari bilan bog'liq. O'zi ham ko'p ta'kidlagan bu narsani. Ya'ni Rumiydan iqtiboslar olgan. Bor, shunaqa joylari ham bor. Aynan sharq falsafasi asosida uni terapiyasi, psixoterapiyasi yo'nalishlari bor. Tushunarli. Insonni o'zligini anglashi, dunyo bilan uyg'unlikda yashashi, psixikaning butunligi, salomatligini saqlab turishda e'tiqodning o'rnini ko'rsatib berishda aynan sharq falsafasidan foydalangan. Tushunarli. Hozirgi kunda islom psixologiyasi juda ham rivojlangan. Bizda endi rivojlanmoqda-yu, lekin Rossiyada, Amerikada islom davlatlari, masalan, Malayziya, Singapur, yoki boshqa davlatlarni oladigan bo'lsa, u yerda o'zlarini aynan islom psixologiyasi bo'yicha tadqiqotlar o'tkaziladi. Bu bo'yicha alohida mutaxassislar bor. Biz o'rganganimiz ko'proq o'sha o'zimizning ustozimiz Olga Pavlova Sergeyevna, keyin Malik Badrini kitoblaridan va Oys Qarnini kitoblaridan o'rganganmiz hamda biz ham o'sha o'zimizning sharq mutafakkirlaridan o'rganganmiz. Naqshbandiy tariqati va boshqa o'sha sufizm asoschilarini tariqatlarini o'rganib, islom psixologiyasi mohiyatini tushuntirib berishgan. Tushunarli. Xo'p, Sayora, siz endi har kuni konsultatsiyangizga odam bor. Misol uchun kimlandir sizni yuborsam, shu hafta vaqtlar yo'q ekan, keyingi haftaga yozilar ekanman deyishadi. Tushunarli, yaxshi deyman. Qarang, kuniga 2-3 ta odam keladi kamiga konsultatsiyasiga-da. Asosan kimlar keladi? Ayollarmi, erkaklarmi sizga? Asosan ayollar keladi. Ayollar. Qanaqa muammolar bilan ko'proq kelishadi? Ko'proq oilaviy muammolar bilan va shaxsiy muammolar bilan kelishadi. Oilaviy muammo bilan shaxsiy muammoning farqi nimada? Oilaviy muammo bu oiladagi muhit, biron-bir vaziyatni o'zgartirishni xohlashadi. O'zigidan o'sha oiladagi vaziyatdan qoniqmaganda, muammo bo'lganda, nizo bo'lganda kelishadi. Shaxsiy muammo esa hamma narsa yaxshi, lekin o'zidan qoniqish yo'q. Tegida nima yotadi shu muammolarning tegida? Bari nimadir asos bo'lib yotadi-ku. Negizi ko'pincha haqiqatda bolalikdagi boshdan kechirilmagan hissiyotlar bilan bog'liq. Buni travma ham deya olmayman, chunki aslida bitta narsani tushunib olish kerak. Psixologik travma olmagan, bolalikda psixologik travma olmagan odam o'zi yo'q. Hammamizda qanaqadir psixologik travmalar bor, lekin bu degani ota-onalar har kuni bizlarga qanaqa psixologik travma bersam ekan deb ovora bo'lishmagan. Shunchaki ular bizga qanaqa qilib yaxshi bo'lsa ekan, farzandlarimga nima qilsam yaxshi bo'lar ekan deb harakat qilishgan, lekin bizani nafsimiz ularni travma deb qabul qilgan. Va o'sha narsani boshdan kechira olmasdan shunchaki vaqtinchalik muzlatib qo'yish holati, keyinchalik katta bo'lganimizda, odam bo'shashganda, misol uchun asosiy maqsadlarga yetishayotgan paytda bularni muzlatib qo'yadi. Stresslarni, mana не пережитый boshdan kechirilmagan stresslar ko'rinishida muzlatib-muzlatib yig'ilib-yig'ilib yotadi-da. Bir payt bo'lganda, asosiy maqsadlarga erishib olganda yoki bo'shashga imkoniyat paydo bo'lganda, ular yig'ilib keyin portlaydi. Ko'pincha bu bo'lishi mumkin tug'ruqdan keyingi depressiya holati. Yoki bo'lishi mumkin eri bilan nizo bo'lganda, katta kelishmovchilik bo'lganda yuzaga keladigan norozilik holati bo'lishi mumkin. Yoki hammasi idealni ketib turganda, insonlarni oldida o'zini qanaqadir komplekslari namoyon bo'lib qolganda, xuddiki o'zi illyuziya hayotini yaratib oladi-yu, hammasi zo'r, hammasi yaxshi degan hayotni yaratib oladi-yu, lekin bitta kichkina xato yoki e'tiborsizlik tufayli aslida hammasi boshqachaligi ko'rinib qoladi. Bu ham boya aytganimdek, bizani perfeksionizm perfeksionistligimiz, perfeksionist bo'lganda ham destruktiv perfeksionistimiz. Ya'ni bu bolalikdan keladi. Bizda misol uchun onalar qanaqa tarbiya qiladi qizligi. Xato qilishga haqqimiz yo'q-da bizami. Kichkinalikdan beriladigan tarbiyani asosi shundayki, xato qilib qo'yma, buzib qo'yma, to'g'ri yur, to'g'ri tur, undoq qilma, bundoq qilma, meni uyaltirma, meni uyatga qo'yma, o'zing uyalib qolma yoki kulma, yig'lama.
Uni kiyma, buni kiyma degan. Mana shu qilma degan narsa juda ham biz keyingi nima qilingan ekan, chunki chet elda mehmonlar kelsa, odamlar endi nima uchun tabassum qilmaydi deb. Ama etolmayman, men bizda kulma, tishini oqini ko'rsatman deb, kishini esa tarbiya qilishdi deb. Faqat unda emas, bizda hozir shunaqa narsa bor, ijtimoiy uniforma. Ko'pchiligimiz ani bitta qolipga tushib qolganmiz. Ko'chada kulib yurish mumkin emas. Nima uchundir ko'chada kulib yurish mumkin emas. Agar siz o'zingiz kayfiyatingiz zo'r bo'lib ko'chaga chiqsangiz, kulib ketayotgan bo'lsangiz, o'zingizni xuddi outsiderdek hisoblaysiz, his qilasiz. Xuddi hamma xomrayib, jiddiy ish bilan band-ku, global muammolarni hal qilib ketishyapti-yu, butun atrofdagi insonlar xomrayib, kimdir Ukraina bilan Rossiyani o'shini yelkasida ko'tarib ketyapti, kimdir butun O'zbekistonning iqtisodini yelkasida ko'tarib xomrayib ketyapti-yu, bitta siz hayotdan xursand bo'lib kulib ketyapsiz. Nima his qilasiz? Outsider deb his qilasiz. Keyin siz ham sekin o'zingizga aqida nima bo'ldi deysiz, keyin siz ham sekin jiddiy formani kiyasiz. Bu ijtimoiy uniforma. Xuddi shuni ta'sirida katta bo'layotgan o'smirlarimiz ham nima qilishadi hozir? Aslida o'smirlik ana sho'x, quvnoq, o'yinga to'ymaydigan, hamma ishkalik qilib ko'radigan azart payti bizda o'smirlarimiz qanaqa tutishadi o'zini? Seriozni, razborsh, hammasi jiddiy, hammasi anu Kuchinski deydi. Va qurollarni ko'tarib olgan, hammasi katta global muammolarni hal qilayotgan deb tushadi o'zigini. Ular ham o'zi bilmagan holda o'smirli yoshiga yaqinlashgan sari o'sha ijtimoiy uniformani kiyishyapti. Aslida hech kim majbur emas bu formani kiyishga. Xursandmiz, yechamiz azizlar, formani yechamiz, tabassum qilib yuramiz. Xursandmisiz, kulib yurish kerak. Chunki bizning dinimizda ham bor, musulmon odam boshqa musulmonga kulib qarashi ham ehson. Mana shu psixologlarida o'zi shu narsani bilmaydi. Boshidan o'tmagan. Lekin ularga qattiq biladi. Ularga o'rgativeradi o'zicha. Mana masalan, o'zimda o'rgatadigan bo'lganimda masalan, u ham to'lib ekan eshintigacha kelinligimni sipirardim. Hozir ham Firuza kelinimdan ham talab qilmayman, o'sha yerda sipirasan, to'g'rimi? To'g'ri. O'zi asli psixolog bizamiz. To'g'ri emas. To'g'rimi? Biz ham boshimizdan o'tdik, ular boshdan o'tdi. Bir nima de. Ular boshdan o'tmaydi, bilmaydi. Qattan ishlaveradi. Birov dardini qattan biladi. Shu. Hammasi boshqa dard bilmas, demoqchimisiz shu gapingiz bilan? Shu to'g'ri, shu to'g'ri. O'zi psixologlar orasidan tashqari yana bitta qo'shiq ham bor-ku, adashmasam Ulug'bek Rahmatullayev. Men davo istab borgan tabib o'zi ham bemor ekan degan. Psixologlar o'zi ham shunaqa muammolardami? Shuning uchun psixolog bo'lgan bo'lar. Xo'p, avvalambor psixolog ham odam. Unda ham shaxsiy muammolari bo'lishi tabiiy. Faqat farqi oddiy odamlardan farqi psixolog muammolarini hal qilgan, hazm qilgan va unda yara emas, chandiq bo'ladi. Bizning oldimizga kelayotgan mijozlarda aynan o'sha yaralar bo'ladi. Bu degani psixolog hamma muammoni boshidan kechirgan, shundagina u o'ziga boshqalarga yordam bera oladigan emas. Shunchaki stressli vaziyatda o'zini tuta bilish qiyin vaziyatdagi psixikani imkoniyatlarini ko'ra biladigan mutaxassis bo'lish kerak. Va yana bitta narsa tabibim o'zi ham bemor ekan deganingizga boy misol aytmoqchi edim. Psixologlarning o'zini hayotida murakkab vaziyatlar bo'lishi mumkin, tabiiy bu holat, lekin etika qoidasi bor bizda, o'zimiz hal qilmagan muammo bo'yicha biz mijozlar bilan ishlamasligimiz kerak. Masalan, siz o'smir bolangiz bilan ziddiyat bo'lib turibdi-yu, siz oldingizga o'smir bolasi bilan nizo bo'layotgan ona bola kelyapti. Hal qilmasligingiz kerak, olmasligingiz kerak. O'zim hayotimda bo'ladigan bitta misol aytmoqchiman. Uyda dodajon bilan azgina nizo bo'lib turgan paytda, dodajon qaynatangizmi? Qaynatam. Aynan qaynata kelin o'rtasidagi nizo bilan mijozga kelganda men olmayman deb aytganman. Chunki ustozlarimiz shuni o'rgatgan. O'zimizni hal qilmagan muammoni olmasligimiz kerak. Endi hozir hal qilganman. Xudoga shukr, yaxshi bo'lib ketdi hammasi, endi ishlashim mumkin. Hattoki misol uchun ajrashgan ayollar bo'ladi. Psixolog bo'lib ishlashi mumkin emasmi? Nimaga? Mumkin. Lekin ular o'sha ajrash protsessi, haligi sud, apellyatsiya, yana bir narsa, hamma protsesslarni o'tib, boshidan kechirib, hamma hissiyotlari ani balansga kelgan holatda bo'lish kerak va o'sha vaziyatdan konstruktiv yo'l bilan chiqqan bo'lish kerak. Shundagina u boshqa ajrashgan ayollarga ajrash holatidagi ayollar bilan ishlay oladi. Ya'ni o'zi muammosini hal qilib olgandan keyin mana boshqalar muammosini hal qilishga bir ko'maklasha oladi. To'g'ri tushungan bo'lsa. Lekin emotsiya fonida bu narsani hal qilish xato.
o'zi o'sha muammoni ichida yashab turgan paytda, hali emotsiyalari, hissiyotlari yangi bo'lib turgan paytda bu narsani hal qilishga kirishish xato. Tushunarli. Nima deb o'ylaysiz? Bizlarni jamiyatda qanaqa bir noto'g'ri tushuncha, noto'g'ri aqidalar borki, mana shu tushuncha aqidalar bizlarni rivojlanishga qo'ymaydi. Jamiyatimizda mana o'zimni ko'zimga tashlanadigan aqidalardan bittasi, birinchisi bu hammasini o'zim qilishim kerak, o'zim eplashim kerak degan yanglish aqida. Ya'ni men qilishim kerak, men eplashim kerak, biror narsa o'xshamay qolsa harakat qildi, natija bo'lmasa siqilib, sraz depressiyaga berilib ketish. Bu avvalambor bizani asl aqidamizni buzoqligi. Ya'ni la ilaha illalloh deymiz-a. Hammamiz Allohga iymon keltiramiz-a, lekin taqdirni Allohga qo'yib qo'ya olmaymiz. Nimagadir taqdirimizni o'zimiz hal qilishimiz kerak deb tuyuladi. Nimadir o'xshamay qoldi-yu, nimaga meni hayotimda bunaqa bo'lishi kerak? Meni hayotim ideal bo'lishi kerak degan aqida bor bizda. Xuddiki bekam ko'z bo'lishimiz kerak. Unda farishta bo'lish kerak, odam bo'lmasi kerak. Odammizmi, hayotimizda kamchilik bo'lishi tabiiy, bu narsani qabul qilish kerak. İkinci yanglish aqida nima uchundir juda ham ko'pchiligimizda boshqa millat vakillarini oldida nimadan kamsitilgandek his qilamiz. Bu narsa juda ko'p seziladi. Nima u kelib chiqishi nimadan bo'ladi? Tariximiz bilan bog'layman men. Nima bu? O'sha o'tmishdagi tariximizni yo'qotishlarimiz, mamlakatchilik davri, urush paytidagi ayollarning qiyinchiliklari bilan ham bog'lashimiz mumkin. Ayniqsa ayollarni juda ham ko'p narsani yelkaligiga olganligi, ayollar uydagi ko'p narsani o'zi uchun mas'uliyat bo'yniga olib, erkaklarni haddan tashqari avaylashimiz ham aynan o'sha urush davridagi erkaklarning yo'qolishi-yu, ayollarni massaviy ishga jalb qilinishi, zavodlarga, dalalarga majburan ishga olib chiqilinishi, mana shular hammasini ta'siri deb o'ylayman. Shuni ta'sirida hozir erkaklarni ahadan tashqari ayash tufayli ozgina zaifroq qilib tarbiyalab qo'yish ko'zga tashlanmoqda. Bu ham o'sha buzuq aqidalardan bittasi deb o'ylayman, chunki hamma narsaga ayol kishi javobgar emas. O'zi albatta bizlarga, chunki o'zi aytilgan sizlarga rahbar qilib erkaklarni yuboradi. Ya'ni ayollarga erkaklar rahbardirlar deyilgan. Tushunyapsizmi? Ya'ni biz ham omonatmiz. Ayollar Alloh tomonidan erkaklarga berilgan omonat. Bunaqa deydigan bo'lsak, mas'uliyati ko'p qismi albatta rahbarda bo'lishi kerak. Kerak bo'ladi albatta. Lekin bu aytganingizdek, yangi shaqidalardan bittasi ko'pchilik, ko'p narsa ayollarga bog'liq degan tushuncha. Bu narsani ham ma'lumchi targ'ibot qilish kerak, ayollar bilan ishlash kerak. O'zi aslida men juda ham xohlagan bo'lardim. Qizlarimizda maktabni bitirayotgan paytda alohida mutaxassislik ishlasa, aynan islomiy psixologlar ishlasa, ya'ni faqat jinsiy tarbiyani o'rgatadigan psixologlar emas. Haqiqatda insonni aqidalarini to'g'rilaydigan, aynan siz aytgandek buzuq aqidalarini to'g'rilaydigan, o'zini dam qoniqishini o'rgatadigan, o'zini kamchiliklari bilan birga qabul qilishni o'rgatadigan psixolog ishlasa, oilaga yaxshi tarbiyalangan bo'lar qizlarimiz. Yana bitta buzuq aqidalarimiz bizda hamma menga qilib berishga majbur. Kimdir menga yoqishga majbur, kimdir menga pul berib turishga majbur, kimdir menga yordam berishga majbur. Agar qo'shnim boy bo'lsa, men kambag'al bo'lsam, u menga yordam berishga majbur degan buzuq aqida. Bu boqimandalik aqidasi. Bu mashinadan qutulishimiz kerak. Oxirgi paytlar lekin ko'payib ketdi juda ham bu boqimandalik. Afsuski juda ham ko'payib ketdi, ayniqsa pandemiya paytida bu juda ham yaqqol ko'rindi, o'zingiz ko'rdingiz. Yaqqol keyslar, misollari bilan deydi-ku, boshingizdan o'tdi. Kuzatdik, ya'ni bu ham infantillikning bitta ko'rinishi. Odam o'zini hayoti uchun, o'zini taqdiri, o'zini kelajagi, farzandlari uchun javobgarlikni bo'yniga olishni xohlamaslik. Jamiyatga, qo'shnisiga, kimlagadir orqa qilib tashab qo'yish. Bu ham buzuq aqida. Aslida tug'ildikmi, yashab olmizmi, aqlimiz butunmi, hamma narsa uchun mas'uliyatni o'zimiz bo'ynimizga olishimiz kerak. Va shunga yarasha harakat qilishimiz kerak. O'xshasa, alhamdulillah, Xudo demak xayrli qilib berdi. O'xshamasa, demak xayrli joyi boshqa yo'da. Bu nimaga unda o'xshab ketyapti-yu, menda o'xshamas ekan degan narsa. Yomon. Sayyora, qarangda, ko'pincha shu odamlarni o'zaro munosabatlarida, ya'ni muammoli munosabatlarida, agar tegini ko'rsangiz, endi siz psixologsiz buni ko'proq bilasiz. Qizil knopkani bosib qo'yasizmi? Siz psixologsiz.
Şuna kadar ki yani bu ham kasbli bo'ladi mı? Bu do'sti bo'ladi mı? Er xotin bo'ladi mı? Yo qaynona kelin bo'ladi mı? Şu nizoli munosabatlarda yoki bir-biridan misolchi arazda xafa bo'lib nima bo'ldi desam, anaqasan, o'sha odam bilan gaplashdingmi desam, yo'q, gaplashmadim. Bizda dialog yo'q. Bilasizmi, odamlar bir-biri bilan ochiqchasiga bir muammosi haqida gaplasha olmaydi. Misol uchun, salman odati menga yoqmayapti. Bunaqa ish yo'q. Menga ma'n bu narsa qilsam, men juda ham xursand bo'lardim. Yoki senga nima yoqmayapti? Deb bizda gaplashish yo'q-da, bizda faqat monolog. Kimdir gapiradi, ta'ziq o'tkazib doim, salman qilmoq-qilmoqqa, lekin ikkinchi tomon eshitilmaydi. Mani fikrimchi, endi bu bir-birini eshitmaslik, dialog kirishmaslik, bu ham bir qanaqadir jamiyatimizdan bir nima qiladigan narsa-da, barokatlarga yuz tutadigan narsa. Biz bir-birimizni eshitmaymiz. Aslida agar siz aytganingizdek, hamma bir-birini eshitganda edi, nizolar ancha kam bo'lardi. Va rivojlanish ko'proq bo'lardi, tezroq bo'lardi. Hamma narsani oldida, turmush qurishdan oldin, oila qurishdan oldin, nizoga borishdan oldin ham aynan siz aytganingizdek o'tirib olib, ikkita tomon gaplashib olish kerak. Senga nima bo'ldi-yu, menga nima bo'ldi-yu, nima xohlayapsan, men nima xohlayapman, nima yoqyapti, nima yoqmayapti. Lekin bizda afsuski, yana bitta aqida desak ham bo'ladi. Shunaqa yanglish tushuncha borki, men hamma narsani bilaman. Men qaynanam nimaga bunday o'ylayotganini ham bilaman. Men erim nimaga pul bermayotganini ham bilaman. Men bolam nimaga darsdan kech kelayotganini ham bilaman, chunki hammasi haqida meni yomon gumonim bor. Hammasi haqida yomon gumonda bo'lamiz-da va o'zimiz ichimizda aylanib yurgan yomon gumonning tasdiqini eshitmaslik uchun dialogdan qochamiz. Balki ularda umuman boshqacha fikr bo'lishi mumkin. Masalan, chun oddiy savol beraman mana mijozga kelganda, nimaga oyijoningiz bilan gaplashib olmadingiz desam, nima ichlarini bilamanmi? Yana o'sha o'sinimi maqtaydilar va hokazo va hokazo, yoki hamma ayib o'zingizda deydilar, o'g'illarini oqlaydilar. Siz vaziyatni oldingidan boshqacharligini aytmagansiz, tushuntirmagansiz. Agar aytganingizda balki degandan keyin o'ylab qolishadi. Yana bitta shunga misol aytmoqchi edim. Yaqinda bitta konsultatsiya bo'ldi. Adalardan norozi qiz. Adamani yoqtirmaydilar, yomon ko'radilar, kam e'tibor beradilar. Xo'p, nimada namoyon bo'ladi bu? Kam vaqt ajratadilar. Qancha vaqt ajratadilar? Nu, endi haftasiga 2-3 marta kechasi, kech payt ishdan kelganlarda gaplashib o'tirishimiz mumkin 2-3 soat. U hozirgi kunda bu ideal vaqt. Ilgariga otalib bolasining gaplashgan emas. Bu hozirgi kunda ideal vaqt. Xo'p, yana nimada namoyon bo'ladi siz yomon ko'rishlari? Pul qizg'anadilar. Nimada pul qizg'anadilar? O'qishingizga kim pul to'laydi? Adam. Yo'l kirasizga kim pul beradi? Adam. Kiyim kechagingizga kim pul? Adam. Mana nimada unda yomon ko'radilar? Yomonladi. Mani yomon ko'radilar. Qattan oldingiz bu gapni. Siz yomon ko'rishlarini o'zlari aytdilarmi? Sizga og'izlar bilan men seni yomon ko'raman deb. Yo, oyim aytganlaring seni yomon ko'radi. Qanaqa ona ekan? O'g'il, sanlar adingni uyaltirib olsanlar, adingni uyaltiradigan bola bo'lsanlar, sanlar adingni yuzini qora qilib olsanlar, u sanlarga shuncha pul to'lab o'qityapti-yu, sanlar uni uyaltirib olsanlar, ertaga bilib qolsa seni yomon ko'radi. Bola yozib qo'ygan miyasiga shu narsa. Albatta, hamma bola butun dunyoni onani prizmasi orqali ko'radi. Ya'ni adam meni yomon ko'radigan gumonda katta bo'ldi, vaholanki adani umuman bundan xabari yo'q. Bu ham xuddi siz aytgandek o'tirib gaplashib olmaslikdan. Adam meni yomon ko'rasizmi? Nimaga menga kam vaqt ajratib olasiz degan bitta savol bilan hal bo'lishi mumkin edi vaziyat. Na, albatta, mana shu ko'p narsadan kelib chiqishi. Lekin orqada gaplashishlar mana uchinchi shaxslarni aniq aralashib, u dedi, bu dedi degan narsa o'shanga ishonadi. Aslida bizga shunaqa singdirilgan narsa bor-da, stereotiplar bor, bizning kognitsiyalarimiz bor, dunyo haqidagi, odamlar haqidagi va jamiyat haqidagi bizning kognitsiyalarimiz bor. Ya'ni bizning bilimlarimiz. Bu odam shunaqa ekan deb biz bilim hosil qildikmi, bo'ldi, uni o'zgartirmaymiz. Men u odam sizga yaxshilik qilsin. O'zgarsin, afsuslansin, xatolarini to'g'irlab, yaxshi tomonga o'zgarsin. U odam shunaqa degan fikrda qolib ketaverasiz. Bu ham yangi tushunchalardan bittasi va aytganingizdek sog'lom dialog qurishga to'sqinlik qiladigan omillardan bittasi. Tushunarli. Sayyora, nima uchun konsultatsiyangizga nafaqat sizni, balki yana boshqalarda ham psixologlar ham eshitganman, ko'proq ayollar kelishadi psixolog huzuriga. Nima uchun erkaklar emas?
Birinchidan bu fikrlash tarziga bog'liq. Biz ayollar ko'proq emotsiya bilan fikrlaymiz, hissiyotlar bilan bog'laymiz hamma narsani. Erkaklarda esa mantiqiy tafakkur ustun. Ular ko'proq mantiq bilan bir-biriga ketma-ket uzviy bog'liq bog'lay olishadi va bitta ishni oqibatida nima bo'lishini uzoqroqni ko'zlab ish qilish holati, ya'ni strategik tafakkur ularda ustunroq. Ikkinchidan, bizani mentalitetda erkak kishi uchun o'zida qanaqadir kompleks borligini bilib, psixologga borish bu og'riqli masala. Birinchidan og'riqli masala, lekin xursand bo'lamanki, haqiqatda o'zining hayoti uchun, oilasi uchun mas'uliyatni bo'yniga olgan erkaklar ko'payadi hozirgi kunda. Kelishyapti, hattoki islomiy oilalar ham g'irt o'shisi aytganimizda tipichni islomiy oilalar ham kelishadi. Oilasi uchun mas'uliyatni bo'yniga olishni xohlagan, haqiqatda o'zini rahbar deb bilgan erkaklar kelishadi. Men bilay nima bo'yotganini. Balki menda ham to'g'rilash kerak bo'lgan joylari bor. Bu xursand qiladi. Menimcha yaqin kelajakda erkak mijozni ham psixologga murojaat qiladigan mijozni ham ko'paysa kerak. Tushunarli. Mana endi o'zingizga hamda bilmadim, o'zingiz endi suhbatlashganingiz uchun shu insonlarni ko'rasiz, suhbat o'tkazasiz, ya'ni konsultatsiyalar jarayonida. Shularni muammosidan, shular hal qilmoqchi bo'lgan masalalardan kelib chiqqan holda umuman bizani ayollarga, endi ko'proq ayollar kelar ekan-ku, ayollarga nima maslahat berardingiz birinchi galda? Hech qachon o'zingizlarni erkaklar bilan solishtirmanglar. Chunki erkaklar bu erkak, ayollar bu ayol. Biz to'g'ri yaxshi ishlashimiz mumkin, yaxshi pul topishimiz mumkin, lekin erkaklar qiladigan ish qila olmaymiz baribir. Xuddi shunday erkaklarni ham ayollarga hasad qiladigan joylari bo'ladi. Bor. Misol uchun farzandni dunyoga keltirish olmaydi ular. Lekin afsuski bizda ayollarda o'zimizni qadrsizlantirish bor. Uyda o'tirish, uy ishlarini qilish, qaynana qaynatani eri xizmatini qilisham ishmi deb o'zimiz kamsitamiz. Aslida bu eng katta ish bu. Jamiyatni butunligini, farzandlarning psixologik salomatligini, oiladagi a'zolarning psixologik salomatligini va kelajagiga anu katta umidlarni qo'ya olish uchun eng asosiy muhim ish bu. Toki ayol uyda o'tirib farzand tarbiyasi bilan band ekan, siz juda ham muhim ishni bajarasiz. Men xohlagan bo'lardim, ayollar o'zini ishini qadrlasin, hech qachon yerga urushmasin. Chunki farzand tarbiyasi eng muhim ish. Eng muhim nafaqat oila uchun, balki jamiyat uchun ham muhim ish. O'zingizni mehnatingizni qadrlashingizni, farzandlaringizni yaxshi ko'rishingizni va faoliyatingizni ahamiyatsiz deb bilmasdan, juda ham muhimligini bilgan holatda mehr bilan qilishingizni xohlagan bo'lardim. Chunki hozir ko'pchilik ayollardan eshitaman, dekretda o'tiraman, tekin tamoq bo'lib qoldim, bir tiyin pul topmayapman, erimga yordam bermayapman, adolat hissida o'tirishadi. Nima qilishingiz kerak? Bolani quchoqlab olib ishlashingiz kerakmi? Bolani traumatizatsiya qilib kerak emas. Uyda o'tiring, sog'lom bola tarbiyalang. Shu eng muhimi. Amerikalik psixiatr Irvin Yalomning bitta gapi bor. Mas'uliyat boshqa, mas'uliyat nomining orqasidagi fanatizm boshqa. Ya'ni men farzandim uchun mas'ulman deb, uni yonida vaqtingizni o'tkazishingiz, har bitta berayotgan taomingizni, e'tiboringizni, vaqtingizni mehr bilan berishingiz bu mas'uliyat. Lekin men farzandim uchun mas'ulman deb turib, o'g'lini tug'ib, ota-onangizga yoki qaynaqangizga tashab, ertalabdan kechgacha ishda bo'lishingiz yoki bo'lsa Turkiyaga ketib borishingiz bu fanatizm. Tushunarli. Farqiga borish kerak. Tushunarli. Sayrxon, sizga yana bir bor rahmat. Kursimizga tashrif buyurganingizdan juda ham bir maroqli va turli xil qiziqarli bir savollaringizga qiziqarli javobligi boy bir suhbat bo'ldi. Ishlaringizga rivoj, xudo xolasi sizdan yana ham bir qiziq-qiziq kontentlar kutib qolamiz. O'zingizning shaxsiy kanalingiz bor. Va xohlardiki insonlar o'zini eshita olsin. Inshaalloh. Sog' bo'ling. Rahmat. Yana bir bor rahmat. Yo, men qarang, qo'shni. O'zini uyida qanchalik tashvishlari ko'p, problemasi ko'pdi, yana hali psixiatrlikmi qilib, birovlarni oilasini hal qilarmish. Umuman bo'lmagan narsani ishonmayman. Pul ishlashadi. Hozirdan telefonim jiringlayapti, o'zim mashinani qo'yib qo'yaman deb telefon. Qatga qo'yamiz boshqa. Alo, eshitaman.
Ha, Jahongir, sen misin? Ha, yaxshi misin? Va alaykum assalom. Tuzum misin? Tinchlik. Oying yaxshi mi? Yo'q. Ha, hayron bo'ldim. Mashinani uchirib oying olib ketganiga. Tuzum bilan? Ha, palataga olishdimi oying endi? Yo'q. Ha, mayli, mayli, mayli. Ha, o'sha kalitinglar menda turibdi bitta zapas kalitinglar. Olib chiqib ketarsan. Men ko'chadaman. Mayli, salom deb qo'ygan oyingga. Hop hop mayli hop salom degin. Ha, sog'lig'i tinchlikmi? Ano Rama oysin uni o'g'li uchirib ketdi dedim hojamaga. O'shanda yuragi xuruj qilib, davleniyasi ko'tarilib reanimatsiyaga tushib qoldi. Voy. Hoz kalida men dedi, bitta kaldi men dedi, sizdan deb telefon qilyapti o'g'li. Ana ko'rdinglarmi? Vaziyatni bilmasdan turib, mana shu 3-chi o'zingizlarni dugonilarni, o'rtog'ilarni necha yillik ham qo'shningilar shu inson haqida yomon bir fikrga borib g'ibat qildinglar. G'ibat qilmadi, xudonasi kechirsin. Endi qo'yinglar. Sodiqqa sifatlar. Yaqlashdingda har doim kim o'tirmaydi. Hech ta'om emasilar, g'ibat qilishinglar. Hech g'ibat emas. G'ibat emas. Endi qaraganingizda shunaqa gaplashib o'tirar ekansiz-da, nima qilasiz? O'zingizlarga agar shunaqa narsa bo'lsa, nima qilardingizlar? O'zingizlarni ham shunaqa sifatlashsa. Yo'q, xudo asrasin. Voy. Xudo asrasin. Balki orqamizdan qotgandir kimdir. Shuning uchun o'zingizga ravo ko'rmagan narsani ham boshqalarga ravo ko'rmanglar. Keyin yana bilasizmi, mana shu psixologiyada ham shu narsa bor va tegi negizi islom diniga keladi. Ya'ni bizda nima deyilgan? Yaxshi gumonda bo'linglar. Gumoningiz doim hammaga yaxshi bo'lsin. Shunda sizga ham nisbatan gumonlar yaxshi bo'ladi. Azizlar, har kim o'z fikriga ega va siz ham o'zingizni mustaqil fikringizga ega bo'ling. Sizlar bilan Millat aqidasi ko'rsatuvida Aqida xonim yana ko'rishguncha. Thank you.